Toshkent non shahri, lekin respublikamizning barcha viloyatlarida non turlicha tayyorlanadi. Bugun Toshkent shahrida, aynan Shayxontohur tumani Chorsu mavzesida navbatdagi non festivali o'tkazilmoqda. Poytaxtimizning markaziy dahalaridan biri bo'lmuş Chorsuda joylashgan Gulbozor mahallasi bugun turistik markazga aylantirildi va ilk marotaba ochilish marosimida bugun non festivali o'tkazilmoqda. 12 ta viloyat va barcha umuman respublikamizning barcha hududlaridagi nonlarning pishirilish va ularning dizayn uslublari bugun ko'rsatilmoqda. Turistlar esa maza qilib nonlardan tatib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Festival bugun va ertaga, ya'ni 3 va 4 oktyabr kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Joriy yilning 3-4 oktyabr kunlari Toshkent shahrining Shayxontohur tumanidagi Gulbozor mahallasi sayyohlik ko'chasi bo'ylab Toshkent non shahri festivali o'tkazildi. Ushbu tadbir ko'plab mahalliy aholi va sayyohlarni to'plab non va an'anaviy madaniyat xizmatlari uchun haqiqiy bayramga aylandi. Festival davomida turistik ko'chada faoliyat yuritayotgan va mehmon nonvoylar 50 ga yaqin turdagi non hamda non mahsulotlarini tayyorladilar. Mehmonlar yangi pishirilgan nonning xushbo'y hididan bahramand bo'lishdi va ko'z o'ngida nonvoylarning bu asosiy taomni tayyorlayotganini ishtiyoq bilan tomosha qilishdi. Qadrli do'stlar, biz hozir aynan Toshkentda yopiladigan nonning qanday tayyorlanishi va uning nima uchun bunchalik mazaliligi sirini so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, Tosh. Hozir mana Toshkent noni yopilyapti. Xo'p. Qancha vaqt ketadi va aynan Toshkent non mazaliligiga asosiy sababi nimada? Asosiy sabab maktab, eski maktab. Aha. O'sha maktab bo'yicha. Hozir bu adashmasam kichkina kulcha. Kichkina kulcha. Xamir tayyorlash jarayoniga qancha vaqt ketadi? 40 minutcha. 40 minut? 40 minut ketadi. Yopish jarayonidachi? Unga ham 40 minutcha. 20 minutdan 40 minutgacha ketadi vaqt. Ushbu nonga nimalar qo'shib tayyorlayapsiz hozir? Mana oldimizda ko'ryapmiz. Yong'oq magiz go'shtli. Go'sht ham bo'ladi. Go'shtli ham bo'ladi. Ajoyib. Toshkentdagi nonlarda go'sht bo'ladi. Ajoyib. Va yopish jarayoni qancha dedingiz? Hozir 20 minutda bo'ladi, xudo xohlasa. 20 minutda tayyor bo'ladi va biz ushbu nonlardan bemalol tatib ko'rish imkoniyatimiz bo'ladi. Bolalar va kattalar uchun interaktiv o'yinlar va ko'ngilochar tadbirlar tashkil etilib, festival butun oila uchun qiziqarli bo'ldi. San'atkorlarning chiqishlari bayram muhitini jonli musiqa va otashin raqslar bilan xushnud etdi. Ko'pchilik ijrochilar an'anaviy o'zbek qo'shiq va raqslarini namoyish etib, barchaga boy madaniy muhitga sho'ng'ish imkoniyatini berdi. Tomoshabinlar san'atkorlarni faol qo'llab-quvvatlab, olqishlar ostida kuy qo'shiqlar aytdi. Nima uchun Toshkentni non shahri deb aytamiz? Azaldan aytib kelingan shundoq xalqimizda bir naql bor. Toshkent noni degan chumchuq Makkadan ham qaytib keladi. Nima uchunki aynan Toshkentning o'zida non turlari juda ham ko'p. Boshqa viloyat nonlari ham o'ziga xos, lekin aynan Toshkentda nonlari o'zini mazasi jihatidan, turlari va har bir an'anamizda, urf-odatimizda har bir bayramimizda qilinadigan o'zining maxsus nonlari bor. Shuning uchun ham Toshkentni non shahri deb biz atasak bo'ladi. Bizada hozir 10 viloyat o'zini nonlari bilan qatnashyapti va har bir viloyatni o'zini nonini, o'zini tarixi va urf-odatlari bor. Aynan bir Xorazmdan keladigan bo'lsak yoki Buxoro yoki Qoraqalpog'iston Respublikasi nonlaridan keladigan bo'lsak, ular cho'l hududida joylashgani uchun ham ularning nonlari yupqa va katta shaklda, ya'ni katta dumaloq shaklda yopiladi. Aynan Voha nonlari xuddi shunaqa bo'ladi. Vodiy nonlari o'ziga yarasha qalinlikda, chunki bu tog' hududlarida joylashgani uchun ham xamir turish ancha vaqt davomida turgani uchun ham nonlari qalin va borsuldovi, ya'ni yumshoq bo'ladi. Har bir viloyatni o'zi nonlarini kelib chiqish tarixi va urf-odatlari bor. Qadim-qadimdan ham sarkardalar biror bir shaharni bostirib kelishda jang qilib egallab olishdan oldin o'zini o'sha ayg'oqchilarini jo'natishgan. Ya'ni tandirlarni tekshiringlar deyishgan. Tandirlar agar issiq bo'lsa, bu xalq, ya'ni har doim ahillikda yashaydigan xalq, bu xalq bilan muzokara qilamiz. Agarda tandirlari sovuq xalq bo'ladigan bo'lsa, bularni bemalol bosib ola olamiz. Chunki qadim-qadimdan har bir uyda tandir bo'lmagan. 6 ta 7 ta qo'shni birgalikda bitta tandirda non yopishgan. Shuni hisobiga ham o'tinni, ozgina o'tin bilan ko'pgina nonlar yopilgan va bitta xonadonda yopilgan non qo'ni qo'shliga har doim issiq shirmondan tarqatilgan. Toshkent non shahri festivali tashrif buyurgan barcha mehmonlarda ajoyib taassurot uyg'otdi va shu bilan birgalikda O'zbekiston an'analari atrofida birlashtirgan yorqin loyihaga aylandi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Mehmonlar yangi pishirilgan non va ajoyib taassurotlarga ega bo'ldilar.